Poytaxtimizda xorijiy tillarda milliy qo'shiqlar namoyishi nomli maktablar aro bellashuvining final bosqichi bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Milliy qo'shiqlar o'zligimiz, shonli tariximiz, asrlar silsilasidan o'tib kelayotgan qadriyatlarimizdir. Ayniqsa ularning xorijiy tillarda hikoya qilinishi o'zga elat vakillarining milliyligimizga bo'lgan qiziqishini yanada orttiradi. Tanlovning so'nggi bosqichi poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi 338-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida yakunlandi. Unda 100 ga yaqin iqtidorli o'quvchilar o'z mahoratlarini ko'rsatishdi. Mana yaqin kunlarda xorijiy tillarni o'rganish bo'yicha Vazirlar Mahkamasi huzuridagi xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi va Toshkent shahar ta'lim tashkiloti tomonidan ingliz tilida milliy oylik e'lon qilingan. Unda milliy qo'shiqlarimiz, folklorlarimiz, ertaklar va har xil intellektual o'yinlar ko'rinishida o'tkazilib kelinyapti bu tanlov. Tanlovni biz maktab, tuman bosqichlarini o'tkazdik. Tumanda g'olib bo'lgan barcha maktab o'quvchilari shahar bosqichini o'tkazishmoqda va bundan bizlarning ko'zlagan maqsadimiz milliy qo'shiqlarimizni, urf-odatlarimizni ingliz tilida namoyish qilish va ularga qiziqishlarini oshirish nazarda tutilgan. Men Mirzo Ulug'bek tumani 9-sinfida o'qiyman. Biz tuman bosqichida 1-o'rinni olib, shu yergacha yetib keldik. Umid qilamanki, biz bu shahar bosqichida ham 1-o'rinni qo'lga kiritamiz. Jami 12 maktab o'quvchilaridan tashkil topgan jamoalar ingliz tilida sahnaviy ko'rinishlar, folklor san'atidan raqslar ijro etishdi. 1-2-3 o'rinni egallagan g'olib jamoa xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi Toshkent shahar vakilligining maxsus diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.